Tayyorlaning. Men qo'rqaman. O'yin boshlandi. Biz oldinda jonli fino. Voy galashishadi. Poyga boshlandi. Tezroq. Ha, quvlayapman. Ular bizdan o'zib ketyapti. Buning o'zib ketaman. Poygaga xush kelibsiz. Yo'q, men g'alaba qozonasan. Katta gapirasan, lekin tezlik meniki. Harakatga keladi. Kelinglar, harakat qilamiz. Kenara çekil kemik yığını. Sen kenara çekil koca burun. Şimdi görürsün. Kazandım. Yiqilib tushganingga ustidan qulaman. Ha, lekin men baribir g'alaba qozondim. Keyingi safar sen. Finishga kirdik. Rahmat. Sovrinni qo'lga kiritdingiz. Tabriklayman. Jamoamga bag'ishlayman. Yirtib tashlayman. Nima qilyapsan? To'xta. O'zim endi kerakmas. Bu bilan hech narsa o'zgarmaydi. Ketaman. Yo'q, ketma. Ha, ketaver. Yeglab aravani itarib ketadi. Voy, aylanib ketdi. Mana suyak dinozavr tarvuz yey. Yaxshi, endi yana Karkidoni rangga bo'yaydi. Suyaklarga rang berish juda qiziqarli. Men seni bog'lab qo'yaman. Hozir hammasi yaxshi bo'ladi. Karkidonga suv ichiradi. Ha, shunda davom et. Yaxshi ichyapsan. Yugurtiradi. Yana yugurtir. Suvda shug'ullanadi. Suvda shug'ullanadi. Sen bilan galashaman. Men ham. Eng tezi men bo'laman. Yo'q, men oldinda. Tezroq. Tezroq, tezkor. Men oldinda ketaman. Poygalashadi. Ha, poyga. Men g'alaba qozonaman. Yo'q, men. Mana shu surat. U bizning g'alabamiz ramzi. Ha, Poygalashadi. Ha, men g'alabaman. Bugun tezroq keling. Poy sachrash yaxshi. Yiqilasan. Hech qachon. Ha, yiqilding. Qanaqa his? Jinday tur. Hozir zaman. Ko'ramiz. Keyingi safar tayyor bo'l. Tezroq finishga yetamiz. Tabriklayman. Bu sovrin sizniki. Rahmat, bu ajoyib. Siz munosibsiz. Juda xursandman. Mana sindirib tashlayman. Voy! Bo'ldi shu.